Kaka ketiyapsız, kaka, kaka, mayağda, mana, mana, mana. Mana, Marhamat teritoriyasida, mana, xonalarimiz bor. Mana, kirishadi. Yosh, yosh, bo'ydoq bolalarni olib kirishib olib, yomon ishlarni qilishyapti, mana, mana shunaqa xonalarda. Biz bunaqa xonalarda bularni xohlamaymiz. Ketish kerak bular. Mana bittasi. Mana bittasi. Bu yerdan yo'qolib ketasan. Eshitdingmi? Eshitdim. Yo'qolib chiqib ketishasanlar bu yerdan. Hammani xoram qilishyapti mashinalar mana. Mana. Mana boyaga yetmagan mana o qiz. Mana. Chiq. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Aziz vatandoshlar, video rolik oxirigacha qo'yib beriladi va ko'rasiz, o'zingiz guvoh bo'lasiz. Ushbu ulug' kunda shunaqangi faxshlik, buzuqlik bilan shug'ullanayotgan ushbu kimsalarni biz video rolik davomida yuziga jibir-jibir qo'ymasdan dokazda qanday bor shunday siz aziz vatandoshlarga qo'yib beramiz. Va siz agar qo'rqmasangiz, siz ushbu insonlar o'z jazosini olsin deydigan bo'lsangiz, bemalol video rolik ostida bir dona klass bosingda va kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Inshaalloh o'ylaymizki, ushbu insonlarga tegishli choralar ko'riladi. Albatta ulug' kunga qaramasdan bunaqangi faxshlik, buzuqlik bilan shug'ullanayotgan kimsalar o'z jazosini tortadi degan maqsadda ushbu video rolikni ulug' oyda chiqardik aziz vatandoshlar. Padishkada bo'lasiz degan umiddamiz. Agar siz shu padisha kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, aziz vatandoshlar, bemalol obuna bo'lishingiz mumkin va video rolikni boshladik. Chiqmaqa. Yaxshilab oling, yuritamiz. Chiq, chiq. Mana mana u qiz boyaga yetmagan qiz. Yigitlarni olib kirishib olib, manaqa qilishyapti, yomon ishlar qilishyapti, xullas qalam. Bunga chora ko'rmayapti, marhamat teritoriyasini uchastkavoylari hamma joyga yozyapti biz. Hech kim chora ko'rmayapti. Bu yerda ham bor ekan yana bittasi, yuringlar. Mana mana yerda ham yana bitta xona bor ekan. Faxriddinga qism. Uchastkavoyga telefon qilyapti. Demak, uchastkavoy ham yeb qo'ygan. Yeb qo'ygan telefon. Uchastkavoyimiz ham yeb qo'ygan. Qochib ketaman. Ana yana bitta bola chiqdi netdan. Mana yana bittasi mana u ham bor. Mana. Mana ko'ryapsizlarmi? Kirib kelib qochib ketdi bekinib. Opa qochdi bekinib. Ochdi bittasi. Chiq, kiring, olay videoga. Chiq. Mana manolar voyaga yetmagan yigitlarni voyaga mana shunaqa xona qilishib olgan bular mana etdi. Chiq. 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 Mana shunaqa islohot xona qilishib olgan bu yerda bular. Orqadan olindi. Chiq betini ko'rsat. Chiq. Chiq. Chiq betini ko'rsat. Chiq. Qani voyaga chiqasan? Hozir chiqib ketdi xonadan. Hozir chiqib ketdi xonadan, men ko'rdim. Birovlarni mana qilishib yurishibdi bular. Chora ko'rishlarini xohlaymiz. Musulmonlar bor. Qani qayerga ketdi? Yo'qolib chiqib ketishasanlar bu yerda. Aziz vatandoshlar, mana ko'rib turganingizdek, juda ko'pchilik kelyapti. Hozir Toshkent reys kelib qoldi. Amitsiya e'lon qilingan zapret deportlar uchun bemalol sizlar ham o'sha zapret deportinglarni bizaga tekshirtirishingiz mumkin, chunki biz o'sha MVD orqali zapret deportingizni bazadan tekshirib beramiz. Uning uchun 7911 712 0077 raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin va shu orada arzon va ishonchli bilet onlayn tarzda bizada, o'sha onlayn tarzda nima uchun? Chunki biz onlayn tarzda bilet sotganimiz uchun arzon sotamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Rahmat sizlardan, Alloh rozi bo'lsin.